Hammaga salom, sizlar bilan Vildor o'rtoqlar. Bugungi videoda biz naushnikimizni ovozini 2 baravarga ko'tarishni o'rganamiz. Bugungi video qiziqarli va foydali bo'lganligi uchun videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. O'rtoqlar, men juda ham xafa bo'lmayman, ya'ni videomizga like ko'p yig'ilmayapti. Kelinglar shu videoga 1000 ta like yig'ib qo'yaylik, biz esa juda ham xursand bo'lamiz. Demak, o'rtoqlar, biz boshladik. Eng avvalo o'rtoqlar, biz nastroyka kirib olamiz va bu yerdan telefon haqida deganiga kiramiz. Hop. Kirganimizdan so'ng bu yerdan menu versiya degani 5 marotaba bosamiz. O'zimanda bosilgan, bu yerda sizlarga sanaydi. Va mana shunaqa so'z chiqadi, ya'ni menda chiqib bo'ldi o'zi. Siz dasturchisiz degan so'z chiqadi va botdan chiqamiz dedi. Botdan qo'shimcha so'zlamalar kiramiz. Mana shu bo'limga kiramiz. Va bu yerda pastda dasturchi tanlamalar degan bo'lim ochiladi. Mana shuni kiramiz. Xo'p, bu yerdan pastroq tushamiz o'rtoqlar. Xo'p, botdan tushirganimizdan so'ng mana bunaqa bo'lim chiqadi va bu yerdan mana bu ikkinchidagi bo'limni bosamiz, ya'nida Bluetooth audio kodekka bosib qo'ydik. Shuni bosamiz va bu yerdan mana bu ikkinchisidagi, ya'nida ikki xil bir xili bor farqi HD audio, ikkinchisida shunchaki audio. Mana shu HD audioga o'tkazib qo'yamiz mana bunga. O'tkazganimizdan so'ng bizani naushnikimizning ovozi 2 barobar baland bo'ladi. Sinab ko'ringlar albatta. Xullas, sizlar bilan qisqa vaqt ichida Vildor YouTube kanali bo'ldi. Menimcha video sizlarga yoqdi. Shunaqa videolarni o'tkazib yubormaslik uchun obzatilni obuna qo'yilik va like bosib qo'yilik. Xullas, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar.